Алексей Венедиктов сейшәмбе көне ертілер тарқатқан баянатыда Газпром Медиа ЭХ-нің 66% акцияларын назарат қыладыған шіркет сұфатыда ЭХ директорлар кенгешінің мұдатынан авал истифа беріші ва мұстақыл директорларына алмаштырышыны талап қылды дея малым қылды. Өз баянатыда ЭХ Москвы баш мухарері бұ қарар Россия баш вазирі ва президентлікке асаси намзат Владимир Путиннің көрсатмасы білен қабыл қылынгеніге ішара қылды. Малым болышы өткен елінің ақырда Газпром Медиа ЭХ Москвы директорлар кенгеші еғынына өткізіп, оның мұддатынан авал тарқатып юбарылышыны талап қылген. Lekin shu bilan birga Benediktov o'zining direktorlar kengashidan ketishi radiostansiya bosh muharriri lavozimidan iste'fo berishini anglatmasligini aytmoqda. Gazprom Media bosh muharrir iste'fosi to'g'risidagi masalani ko'targani yo'q deya xabar qildi jurnalist o'z Twitter sahifasida. ECHO Moskva amaldagi hukumat va xususan Vladimir Putinni ochiq tanqid qilib kelayotgan axborot vositalaridan biridir. Hatto o'tgan oyda Putin Rossiya ommaviy axborot vositalari bosh muharrirlari bilan uchrashuvi chog'ida Benediktovga qarata siz ertadan kechgacha ustimga mag'zava ag'darish bilan bandsiz deya gina qildi va ko'p millionlik auditoriyaga ega ECHO Moskva tahririyat siyosatini keskin tanqid qildi. Aynan Putinning tanqidlari ECHO Moskvaning 66% ulushiga egalik qiladigan Gazprom shirkatining radiostansiya boshqaruvini almashtirish qaroriga sabab sifatida ko'rilmoqda. Rossiyada o'tgan yilning 4-dekabrida o'tkazilgan parlament saylovlaridan keyin va 4-martga belgilangan prezident saylovlaridan oldin mamlakat muxolifati 10 minglab odam ishtirokida norozilik namoyishlarini uyushtirib kelayotgani davlat rahbarligiga Vladimir Putinni qaytarishga urinayotgan Kremlni tashvishga solib qo'yganini aytmoqda kuzatuvchilar. Direktorlar kengashida mustaqil direktorlardan biri bo'lgan iqtisodchi Yevgeniy Yasin bu xabarni izohlar ekan, bugun prezidentlik saylovi oldidan hukumatning paytavasiga qurt tushib qolgan ko'rinadi, dedi. Сейчас, видимо, складывается такая ситуация, когда руководство опасается. Hozir aftidan mustaqil axborot vositalari davlat rahbariyatini cho'chitib qo'ygan bir vaziyat yuzaga kelgan ko'rinadi. Shu bois o'zi uchun ma'qul bo'lmagan vaziyatni oldindan bartaraf qilishga harakat qilmoqda, dedi Yasin. ECHO Moskva rahbariyatidagi o'zgarishlar to'g'risidagi xabarlarni bosh vazir Vladimir Putinning matbuot kotibi ham e'tiborsiz qoldira olmadi. Dmitriy Peskov bu xususda izoh berar ekan, Gazprom Media qarori Vladimir Putinga nisbatan tanqidlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin emas, deya ta'kidladi. Lekin Venediktov seshanba kuni e'lon qilgan bayonotida Gazprom Media Rossiya Federatsiyasi oliy rahbariyatining radiostansiyaga nisbatan bildirgan tanqidlarini e'tiborsiz qoldira olmasligini tushunamiz, deyiladi. Yevgeniy Yasin ECHO Moskvaga nisbatan bosimning kuchayotgani, Putin Kremlga qaytgach Rossiyada ommaviy axborot vositalari ustidan nazorat yanada kuchaytirilishi ehtimoli oshayotganidan dalolatdir, degan fikrda. Значит, действительно, они ощущают те опасности, которые возникли в связи с результатами выборов 4 декабря. Demakki, ular 4-dekabr saylovlari natijalari bilan bog'liq xavflar yuzaga kelganini yaxshi his qilishmoqda. Bu havoni bo'g'ib qo'yish ehtimollari oshayotganiga bir signal deb qabul qilinishi va hamma bundan ogohlantirilishi kerak. Demak, bunday komanda bo'lgan va ortiqcha xarxasha bo'lmasligi uchun Venediktovdan qutulishga qaror qilishgan, deydi sobiq direktorlar kengashi a'zosi. Alexey Venediktov direktorlar kengashidagi o'zgarish ulushining 34% jurnalistlarga tegishli bo'lgan radiostansiya siyosatida o'zgarishlar ro'y berishini anglatmasligini alohida qayd etdi. Chunki, dedi u, tahririyat siyosati uchun direktorlar kengashi emas, bosh muharrir javobgardir. Lekin ECHO Moskva sobiq mustaqil direktorlaridan biri Yevgeniy Yasin bunday choraga borgan hokimiyatdan har baloni kutish mumkin, dedi Ozodlik bilan suhbatda.